Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Bugun Urganch bozorida shu Matizlarni narx navolar bilan tanishib chiqamiz. Kommentariylar o'z fikringizni qoldiring, layklarni bosib, подписаться bo'lishni unutmanglar. Ag'a, bugun tushirib beramiz. Nechanchi yillarda bu mashinangiz? 2008. Краска полный bo'lgan. Narxi necha? 20 millionga beradilar. 20 millionga beraman deb turibdilar. Ha, pul tam ochmang. 20 millionga beramiz dedilar. Yo'q, qildik. Shu ya taksi berayman desangizlar ketaveradi. Ne telefoningizni aytib bering, ag'a. 99. 99. 547. 547. 32 42. 32 42. Yaxshi savdolar bo'laversin. Sizniki qaysi, ag'a? Oqmi? Keling, ag'a. Bu nechanchi yil bu? 2009. 2009. Kilometr necha yurgan? Ma'lum yo'q. Ya, motor remont bo'lgan. Necha deb turibsiz bahosini? 22. 22 million. Bo'lish bahosini ayting. Kelishib berasiz. Ayting nomingizni, ag'a. 97'lik. Ha? 358 05 67. Yaxshi. Savdongiz bo'laversin. Rahmat. Kimga qiziqli bo'lsa, shunchaki variantlar telefon uraverasizlar. Tushirsak olamagan. Tushirdilarmi? Yaxshi. Davom etamiz. Assalomu alaykum. Tushirsak olamagan. Shart emas. Orqaga ketamiz. Tushirsak olamagan. Assalomu alaykum, og'a, yaxshimisiz? Sog'lik bo'laversin. Nechanchi yil ekan mashina? 2004. 2004-yil. Краска si? Нижний крыша? Освежить etgansizlar. Kilometr necha yurgan? 216 ming. Narxi necha? Narxi 22, kelishiladi u. 22 ga berasizlar. Narx kelsa. So'rab turibmilar? So'rab. Nechaga so'rab turibdilar? Bunday bir olaman deb. Ha, просто narx so'rab turibdi. O'zi necha bersangiz eng kam taqilg'ani? Ayting. 20 dan ham kechdi. 20 dan qaytib berasiz. Bo'ldi. Telefoningizni ayting, og'a. 88'lik Ha, 360 02 20. bo'ldi, tamom. Savdolar bo'laversin. Bu mashina ha, bu ham o'ziga ichida ekan. Yaxshi savdolar bo'laversin. Tushirsak olami? Tushirsak olami? Assalomu alaykum. Tushirsak olami rasmni kameraga? Assalomu alaykum. Nechanchi yil ekan mashina, og'a? 2007. 2007-yil. Bizniki toza, real avtonar. 2007-yil. Kilometr necha yurgan? 208. Propan, metan? Metan. Metanda. Краска lar nechik bunaqa? Сплошной bo'lgan. Necha deb turibsiz? 23. 23. Qaytiladi. Ava. Kelishib beraman ku. Bo'ldi. Telefoningizni ayting, og'a. 93'lik 266 04 60. Bo'ldi. Savdolarimiz bo'laversin, og'a. Tamam. Keyingi mashinamiz Matiz. Assalomu alaykum. Tushirsak bo'ladimi aka? Tushirsak bo'ladimi aka? Nechanchi yil ekan mashina? 2009. Kilometrlaricha? 145 ming. Краска si nechik? Zang. Ha, zang o'tilgan, a? Bahosini necha deb turibsiz? 22 million. 22. Telefoningizni ayting, og'a. 99. 99. 575 5 94. 43 94. Yaxshi savdolarimiz bo'laversin. Bu mashina kimdan ekan? Bilmaysizmi? Egasi yo'q ekan. Tushirsak bo'ladimi aka? Assalomu alaykum. Nechanchi yil mashina, og'a? 11'niki. 11-yil. Краска si? Краска si родной. Так, пробег i necha buni? 143 ming yurgan, чехол puliklari bor, yenidan tashalgan. Mashin metanda. Yo'q, benzin. Ha, benzindami? Benzinda edilgan shu holatda. Ha. Metan ham qo'yilmagan ham ekanda. Narxi necha deb turibsizlar? 35 rakam. Telefon nomeringizni ayting, og'a. Telefon nomeri 99. 99 121 Ha? 08 83. 8 83. Yaxshi, savdomiz bo'laversin. Так. Keyingi mashinamiz. Tushirsak olmagan solmak. Assalomu alaykum. Mana geldik, assalomu alaykum. Nechanchi yil ekan? 2009. 2009. Пробег i? Пробег i 251 ming. Краска langanmi? Краска si yo'qmi? Mayda-chuyda краска si bor. Краска. Краска zanglanganlarni ishlagansizlar. Narxi Ha. Motor ochilmaganmi? Yo'q, 30 million aytilsa kelishib beramiz. Qaytib berasiz. Telefoningizni ayting avval. 97 97 511 511 11 33. 11 33. Aytib bering buni, gang. Nechanchi yil bu? Aytasizmi, gang? Nechanchi yil bu? 2008. Пробег i? 70 million. Motor ochilganmi? Yo'q. Motor ochilmagan. Mashin benzinda o'xshaydi. Holatimiz zo'r. Benzin o'xshaydi bu, ang. Bahosini necha aytib buni? Bahosini 27 tuman kelishib beraman. 27? O. Pul zarur. Ha. Yonida desam beramiz, оформление qilib beramiz, farqi yo'q, üzerimiz Mana краска si nechik buni? Mayda-chuyda bor, bir 20 Ha, foiz. TL. 20%. Bo'ldi. Shu nomerga uraveradilar. 94 006 79 23. Sog' bo'ling. So'roqlar bo'ladi. Bu ham sizlarniki, ang? Bu nechanchi yil? 2014. 14. Так, bu Solid родной mashina. Metanmi, propan ekan bu? Sanay H9 lyuks variant. 4 balon plaza. Sapariskilar qo'yilgan. Вечерinde. Uni narxi necha aytibsiz? Narxini 36 deman, kelishib beraman. 36 dan qaytib Родной oladi. mashina. Родной mashina. Ova. Holati dim zo'r. Olib minaveradilar azat. Pul olib minadi. Bu Gaz propanda beradi, ova. necha kilometr yurdi 10 litrda? 80 ni yurdi bu salkam. Ha, 80 yurdi. Hmm. Nomerlar chiqaveradilar. Telefon nomerim Shu. 97 Aha. 511 11 33. Ha, uchisi 3 xil nomer o'tibdi-da, hozir, to'g'rimi? Bo'ldi. Bo'lib bo'lib qo'yaring kimam. Bo'ldi. Keyin yozib qo'yamiz-da. Aytib ketdilar buni egalari. Ha, bo'ldi. Shuni aytdim. Yaxshi, savdo qilib. Bo'ldi. Kimlar ekan? Og'a, assalomu alaykum. Tushirsak bo'ladimi ekan? O'tiring, o'tiring. Nechanchi yil bu? 17. 17. Kilometr necha yurgan? 121. Mashin metanda. Краска lari nechik buni? Ha, qo'lga keladi-ku. Ana qo'l. Краска lari. Краска yurtini kalinin ishlangan. Ha, qalin ishlangan. Narxi necha deb tursiz buni? 42 deb turibmiz. 40dan kelishtirib berasiz. Hey? Kelishtirib berasiz axir. Ova. Nomeringizni ayting avval. 97 221 53 06. 53 06. Yaxshi, savdomiz bo'lsin. Так. Keyingi mashinamiz qizil mashina tushirib ko'ramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechanchi yil mashina? 2007. 2007. Kilometr necha yurgan? 237. Краска si Краска si сплошной. Сплошной bo'lgan. Narxi necha deb tursiz? 25 deman, qaytib beraman. 25 dan qaytib berasiz. Çok qaytım lazım. Bozor so'radimi? Lekin turara so'rashib Ha, turara. Naqd bo'lsa berasiz. Telefoningizni ayting avval. 90lık 90lik. 079 Hı hı. 079 75 15. Bo'ldi, sog' bo'ling. Savdo bo'laversin. Xudo xohlasa, gechda chiqadi. Ne oluyor? Avtoreal narx. Ha? Avtoreal narx. Так, keyingi mashinamiz Matiz. Og'a, assalomu alaykum. Nechanchi yil mashina bu? 13. 13-yil. Пробег i qancha? 280. 280 ming. Mashina metanda, propanda? Metan. Metan. Narxi necha deb tursiz? 35 deb turibmi? 35 dan qaytiladi. Электроподъёмник, чехол полик bor, lelim tashlog'i. Краска si Teskari ishlangan. Shu rejiklar ishlangan, bo'ldi. Telefon nomeringizni ayting og'a. 88 510 50 50. Bo'ldi. Savdolar bo'laversin og'a. Sog' bo'l. Keyingi mashinamiz. Mashina kimdan ekan? Egasi yo'q. Egalari yo'q. Odam bozorda dum kam, практически yo'q desak ham bo'ladi. Faqat sotuvchilar o'zlari turibdi. Bor. Ikki xaridor bor. Yuribdilar. Tushirsak bo'ladimi ekan? Egasi yo'qmi? Og'a, aytib berasiz ma'lumotlarni. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mashina nechanchilar ekan, og'a? 2010 og'a. 2010 Best. Best. Probegi Probegi 183. 183. Kraskasi nechi, og'a? Bir beyanda bor ketdi. Bunlari bor. Ikkitasi подъемник, chekpol polik bor. Mashin, короче, hamma full. Haydash kerak, tamom. Motor remont, metan 2023, 4 balon. Narxi necha deb tursiz? Narxini 28 deb turibman. Оформить etish kerak. 25 million bo'lsa baribir o'tirish kerak. O'tirish kerak. Rayonist berilmaydi. Toshkentda turgan mashina keyin ham tekshirib turaversin, xohlasa pasportini berib, bir kun haydab ko'raversin. Javob mashina ham men. Bo'ldi. Mashinada Yaqin turibdi. kiltdan Telefon nomeringizni ayting, og'a. 91 91 987 86 06. 86. Mashina garantiyada turganda. Yaxshi savdolar bo'ladimi, og'a? Yangi og'a, aytib berasizmi? 12-yilmi? Kraskasi bom best ekan. Ha, kalenda bor ang. Ha. Probegi necha buni? Motor ochilmagan axir. Bor, shu elektrostеклоподъемник. Konditsioneri bor a? Ha, yo'qmi? Yo'q variant ekan. Narxi necha deb tursiz? Narxi 35 deb. 35. Qaytalanmi? Telefoningizni ayting. 91dan 91 913 913 22 33. 22 33. Yaxshi savdolar bo'lsin. Boshqa variantlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.